Hozir muhokama qilmoqchi bo'lgan mavzuyimiz ham dolzarb va hech kim bu borada befarq bo'lmasligi kerak nazarimizda. Ijtimoiy tarmoqlardan bugun deyarli barcha foydalanadi, ammo undagi saviyasiz va insonlarning, ayniqsa yoshlarning ongini zaharlashga xizmat qiluvchi kontentlar ko'payib borayotganini sezyapsizmi? Unda erlaringa bizga o'xshagandan sovg'a qilinglar. Yana bitta xotin olib beringlar. Qo'pol bo'lsa ham aytamiz. Ijtimoiy tarmoqlar bugun o'zining qaddi-qomatini ko'z-ko'z qilayotganlar, fahsh so'zlarini baralla aytayotganlar bilan to'lib toshdi. Bir necha yillar oldin bu kabi videolarda faqat xorijliklarni ko'rish mumkin edi. Oxirgi bir necha yilda esa o'zimizning qora ko'zlar ham fahshga botgan kontentlarni tayyorlashga mukkasidan ketishgandek go'yo. Maqsad like, maqsad ko'proq obunachi yig'ish. Ayniqsa TikTok va Instagramda yomg'irdan keyin chiqqan qo'ziqorinday bolalab ketdi shundaylar. Ayniqsa qizlarimiz, ayollarimiz fahshni targ'ib qiluvchi, o'zini tanasini, o'zini figurasini ko'rsatuvchi roliklar qo'yish, qanaqadir noananaviy munosabatlarga taklif qilishi, dayusga o'xshagan erlarni rolini o'ynashi. Bu ham ma'lumanki, bizdagi yoshlarga sog'lom ta'sir qilmaydi. Bu maydon masxarabozlik maydoniga aylandi. Xunuk gap bo'l, lekin shallaqlar, sharmandalar maydoniga aylanib qoldi. Eng yomoni ommaviy tarzda shularga bo'lgan qiziqishni ortishi bu albatta juda ham yomon. Xarakterimizdagi, harakatlarimizdagi agressiyani kuchaytirishga sabab bo'lyapti. Buni biz odamlar bilan suhbatlashayotganda, bolajonlar bilan suhbatlashayotganda ham ko'ryapmiz. Fahshni targ'ib etuvchi materiallar insonlarning psixologiyasiga, salomatligiga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Siz aytib o'tganday, pornografik ruhdagi videolar, bepushtliklar, jinsiy ojizlik kasalliklarini bevosita yuzaga kelishiga zamin yaratadiki, inson o'zini ongiga o'zi chegara qo'yishi kerak. Ijtimoiy tarmoqlarning asosiy foydalanuvchilari bo'lgan yoshlar va o'smirlarning o'ziga o'zi chegara qo'yishi reallikdan uzoqroq g'oya nazarimizda. Ko'rganiga ergashish va taqlid qilish ehtimoli yuqori ularda. Bizda eng yomon narsa odamlar mediani ko'rgandan keyin taqlid paydo bo'ladi. Ha, demak shunaqa narsa bor ekanmi, shuni qilish mumkin ekan deydi-da. Shu taqlid juda xavfli. Ijtimoiy tarmoqlar algoritmiga ko'ra nimani ko'proq tomosha qilinsa, ana o'shanday videolarni lentaga ko'proq chiqarib beradi. Like bosish, izoh qoldirish va boshqalarga ulashish videoning yanada ommalashishini ta'minlaydi. Mana gap qayerda. Qisqasi, talab ortgani sari takliflar ham ko'payib boradi. Bizda odamlarimiz nimagadir ko'proq bachkana, didsiz, saviyasiz, yengil-yelpi gaplarini itib, kulib mazza qiladi-da. Ko'rib shuni rag'batlantiryapti, like bosib qo'yapti. Like bosish bu ishing menga ma'qul, menga yoqdi, men shu ishga roziman degan ma'noni bildiradi. Va shu orqali inson gunohkor bo'lib qolishi mumkin. Albatta, ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida ham saviyali, sifatli kontentlar tayyorlayotgan, yurtdoshlarimizning ongini, dunyoqarashini kengaytirishga xizmat qilayotganlar ham yo'q emas. 2023 yilning yoz faslidan Sayohat TV deb nomlangan ijtimoiy tarmoqlarda sahifalarni ochdim. Geografiyaga, ilm-fanga oid qiziqarli videolarni tayyorlab kelyapman, faktlar bilan birgalikda va sayohatga chiqqan bo'lsam, o'sha mamlakatga borganda qanday xatolarga yo'l qo'ymaslik haqidagi lifehacklarni ham berib boraman va odamlar buni juda yaxshi qabul qilishyapti. Hozirgi kungacha Instagram tarmog'ida 170 mingdan ortiq followerlarni jalb qila oldim. TikTokga keladigan bo'lsak 85 mingdan ortiq auditoriyaga egamiz. Odamlarga manfaat tegadigan foydali kontentlarni tayyorlab ham yaxshigina daromadga erishish mumkin va mashhurlikka ham erishish mumkin albatta. Bugun milliy kontentlarni tayyorlash g'oyasi ilgari surilayotgani ham bejiz emas. Sababi insonlarning ongini zaharlashga, yoshlarning tarbiyasini buzishga qaratilgan bu kabi xurujlarga qarshi boshqachasiga kurashib bo'lmaydi. Bugun biz O'zbekiston internet hududida, barcha mediada sifatli, milliy kontentga ehtiyoj katta. Shuni bizga, shunga bo'lgan tashnalik bor, chanqovlik bor. Shuni biz qondirishni bilishimiz kerak. Yaxshi axborotni yomon axborotdan saralashni o'rgatish, ijtimoiy madaniyatni shakllantirish, jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish. Bularga eng yaxshi yechim. Endi shu fahsh ishni tarqatayotganlar, ular ham shu ishni qilishdan to'xtamayapti. To'g'ri to'xtamaguncha biz ham ogohlantirishdan to'xtamaymiz. Jirkanch kontentga qarshi bizda bugun sifatli, juda malakali chiqishlar, malakali odamlar kontent tayyorlashdi. Eng asosiy maktab bog'chalarida va farzandlarimiz bilan muloqotda nimani ko'rish kerak, nimani ko'rmaslik kerakligini o'zida his qilish uchun tarbiyani to'g'ri berishimiz kerak.
Biroq hali saviyali kontentlarning ko'lami ochiq-sochiq va bachkana videolarni ortda qoldirgani yo'q. Son jihatdan albatta. Chunki ilm ma'rifat ulashmoqchi bo'layotganlardan ko'ra shuurini qurt bosgan, jamiyatni o'zi bilmagan holda zaharlashga xizmat qilayotgan manqurtlarning soni oshib boryapti. Siz ham ana shunday videolarni ko'rish orqali esa ularning tegirmoniga suv quyyapsiz. Xulosa qiling. Jasur Rahmon Muhammad Al-Mamajonov ovoz informatsion dasturi uchun.